Assalomu alaykum, qadrli obunachilar, qadrli vatandoshlarimiz. Qo'qon moshina bozoridan bu qismni chiroyli qilib Cobalt Nexus 3 Lacetti jintralaridan taqdim etamiz. Qo'ldan kelgancha qo'llab-quvvatlab, like bosib, kommentariyaga o'z fikrlaringizni qo'yishingiz mumkin do'stlar. Bozor avjida, xudo xolasa sekin egalaridan iloji boricha harakat qilamiz, shu so'rab syomkalar qilib tayinlashga do'stlar. Xo'p, jintramizdan boshladik, egalarini so'raymiz. Hoji aka, assalomu alaykum. Sotuvga qo'yamizmi buni? Necha yili? 23. Qancha yurgan? 13 mi yurgan? Propan qo'yilmadimi? Benzinda mashina. Nimalar qilindi bunga? Poli qilib bo'lgan, monitor. Shumka qilinmadimi? Kraskalar toza. Puli necha pul? 14200 kami bor. Gen bera olamizmi? Beramiz. Variant yo'llarichi? Bank, naqdga. Naq bo'lsa yaxshi. Xo'p, bermaganingiz necha pul bo'lyapti agar sir bo'lmasa? 13 yaringa bermayapsiz. Telefon nomeringiz? 90lik 556 80 40 raqamlariga bozoringiz bersin. Xo'p. Mana jentramiz do'stlar, 23. Xo'p, monitor qo'p bo'ldi, polichi qilib bo'lgan. Mashinani holatda yumshoq balonlar, archa balonlar qo'p bo'libdi. Qora rangda do'stlar. Xo'p. Tepada luki yo'q. Salonni bitta ko'rsatingda. A biz kondisioner bora bunda. Hamma yo'q bor. Tepada luki yo'q, ha? Salonni bitta ko'rsatib qo'ying, bu holatlarini. Ha, do'stlar. Bitta luki yo'q, xolos. Qolgan hamma yo'qi bor. Mashina benzinda. Xo'p, aloqaga chiqib olasizlar. Cobalt'ni bilamiz hozir. Aka, assalomu alaykum. Sotuvga chiqaramizmi? Necha yili bo'la? 20. 20 mexanika qancha yurgan? 105 000. 105 000 yurgan. Kraskasi? Kraskasi mikrosi bor. Petno eshigidami? Qolgan joylar toza. Metani bor. Metanlari bor. Puli necha pul? 10 yarim kami bor. Mashinani aylantirib ko'rsating. 10 yarimdan tushib beriladi. Variant yo'llari bormi? Naqdga. Telefon nomeringiz? 33lik 996 91 97 raqamlariga aloqaga chiqamiz. Oldi ochig'i ko'rsatib qo'y. Sof savdo internet magazinidamiz. Semirtirish uchun Jenshin mahsuloti, Samyunvan va Jenshin mahsulotini xarid qilasiz va bir oyda 7-10 kg tabiiy holatda vest olishingiz mumkin. Minoxidil mahsuloti apparatlar bilan birgalikda xarid qilsangiz 2 oyda soqolingiz 0 dan 50-60% gacha chiqarib beradi. Meda qurtidan 100% xalos bo'laman degan insonlar uchun Misrda ishlab chiqarilgan Bendax mahsulotlari xassatini davolab va jinsiy zaiflikdan ozod bo'lish uchun asalni pastalari bor. Semizlikdan qiynaladigan insonlar uchun Chorni Pantera turli xildagi husnbuzar, yuzdagi ugri, ajin, sepkillarni ketkazish uchun, bo'y o'stirish uchun Izomax mahsuloti bu sizga eng effektiv mahsulotlardan biridir. Balonlarga keladigan bo'lsak, yumshoq, yangi holatda balonlar. Motorni ham bir qator mana ko'rsatib o'tamiz. Do'stlar, mashina yurib turibdi, xudo xolasa. Xo'p, akkumulyator holatlari, metallari bor. Telefon nomerlar yozildi. Aloqaga chiqib olasizlar do'stlar, mana Cobalt ma'lumotlarini berdik sizlarga. Xo'p, Nexa. Aka, buni sotuvga qo'yamizmi? Hoji aka, sotuvga chiqaramizmi? Necha yili? 19. Mexanika? Kraskasichi? Toza kira. Metani bor? Benzinda. Yurgani qancha dedingiz? 200 000 km yurgan Nexia 3 akalar. Xo'p, mashinani aylantiring, bitta ko'rsating. Poli chexollar qilib bo'lgan, xo'p, Pioneer magnitofon, pult, mult hamma yo'q bor ekan do'stlar. Salonlarini ham ko'rsating. Aka, narxi qancha? Oxirgisi 8 ga ketadi. Naqdgami? Bank orqali yuboradi. Bank orqali? 1700 puli bo'lsa eplab o'ramiz, ha? Nomeringiz 97. 97lik 417 1777. Gen beramizmi? Beramiz. Bozoringizni bersin. Akalar, Lacetti sotiladimi? Chiqaramiz.
Akıllandı mı? Bilip öyle ne esprik etti? Ne çiyle? 11 kaç yürgen? 380 bin yürgen dostlar. 6 yarımge 2011 yıl lasettiğimiz bereke bu oldu dostlar. Ya bu yok. Nasıl kısın yegelerge? Ko. Kovulçulardan mı olacak ya? Satuyu çıkardı mı? Satıldı mı? Hakkı centre sizden mi? Çıkarıp öyle mi satuyu ya? Ne çiğiyle? 18. Mekanike mi? 2018 yıl mekanike centremiz. Hop. Bir tane bordur. Kaç yürgen? 250 bin kilometre yürgen. Salonlarını görsatın. Hop, polik, linoleum, çihol, yaxstan, bar, rul holatlarımız. Metalları bor ekan dostlar. Pakelenen metan. ABS kondisioner bor? ABS kondisioner bor ekan. Mana ancha muncha shumga qilib qo'yilgan. Keling, orqalarini ko'rsating. Mana do'stlar. Pulu nech pul aka? 9.5 kami bor. Variant yo'llarigacha kelishamiz. Misol 3000, 4000 puli bor chiqsinmi? Kelishaversin. Naqd pulga kelishib qolsa, gena ham beraveramiz. Telefon nomeringiz 33lik 227 222 0091 raqamlariga aloqaga chiqamiz. Bermaganingiz qancha? Hali baho qilishmadi. Bu Nexus uchamsizdanmi? Necha yil? 18 mexanika bu yo'mi? Qancha yurgan? 145 000 yurgan. Metani bormi? Metani bor. Metallari. Shu yerda petno kirillovda. Shu yerda petno. Oldi kirillov, orqa kirillovda petnosi bor ekan. Qolgan joylari toza. Puli nechta pul buni? 8.5 kami bor. Kelishtiramiz. Barter, variant kelishaveramiz buni ham aka. Ashu nomeringizga aloqaga chiqish orasimmi? Aloqaga chiqa olasizlar do'stlar. Genam beraveramiz. Genam beriladi. Xo'p, bozoringizni bersin. Balonlari yangi ekan. Sog' bo'ling aka. Xo'p. Xo'p. Yo'q, yo'q, pauza qilmang. Kobalt kimden ekan bu? Hozir to'g'a bu chiqaramizni sotuvga. Sotuvga qo'yib qo'yaylik. Necha yil? 2013 yil. Mexanika bu? Mexanika ikkinchi payz. Ikkinchi payz. Kondisioner, ABS bor. Kiras. Kiras kelarchi aka? Bu oldi qanot, orqa eshikdami? Petno, ha? Xo'p, petno. Balonlari yumshoq. To'rda diskalari qo'yib qo'yilgan. Salonni ko'rsating. Salonda 300 000 mi tablo? 300 000 yurgan, sumka qilingan, jisvi rangda. Puli nech pul aka? 8 000 dollar kami bor deb aytib o'tishyapti. Variant yo'llari bormi? Naqd pul, barter kelishamiz. Gentra, Cobalt, Nexus 3. Chevrolet yo'qmi? Narxini bilmayman. 90lik 667. 99.00. Bermaganingiz qancha bo'lyapti shu bozor agar sir bo'lsa? 7.5 bermayapsiz. Gap yo'q, bozoringizni bersin. Xo'p, sog' bo'ling. Hamma dokument bo'ladi? Tamom. GSV rangda mana tayyor. Mexanika Cobalt'imiz. Aloqaga chiqa olasizlar do'stlar. Xo'p. Lasetti kimdan ekan? Sotuvga chiqaramizmi? Necha yil aka? 2009 avtomat. Mexanika. Xo'p. Ha, 3-chi payisi mexanika qilib bo'lgan. Kraskalari qanaqa? 30% kraskalari bor.
Hop. Yürgeni kançayken? 270.000. Pulu ne pul? 6.000 az yine kendi board bayatı bir şey yaptı. Kendisi ne yer? ABS. Hop, balonlar yumuşak. Salon holatları. Variant kim? Kelişamız mı ki? Bank orkali kelişamız. Bermeyeniz kança nakit kesir olmuş. 55 ki hazırda maşinama. Berişme yaptık. Numeri zaten. 90'lik. 155. 0098 rakamları ki. Aloka hiç kesinlikle. Avtomat mekanik kalınca. Bozoruz versen ki. Sağ buluyla. Sizden mi bu olacak ki? Sizden baksın. Oktu mu? Mekanik mi bu? Avtomat. Avtomat 2014. Bitta 10 kiloda kirasi. 10 kiloda kirasiga bor. Benzinda mashina. Yurgani qancha? 180.000 motorlar ham ochilmagan. Motor ochilmagan 180.000 yurgan akalar. 2014-yil Gentra. Xo'p, mashinani mana oldidan ko'rinishlari. Kameran to'g'ri ishin. Xo'p, salonni ko'rsating salonda. Polik, bar, salon diye. Pult, mult, hani salon. Pultlar da geçe bu ara. Hani motorlar ne yok? Hani? Bagaj diyeyim, SP. Motor, kola tekele diyeyim bu sek, moşine benzinde yürüyen. Hani açılma geldi, bayağı bir şey yaptı. Zaşni, motor zaşnileri bu ara. Xo'p, kondisioner, ABS, sistema hamma yo'q bor. Puli nech pul? Puli 9.5 tushib beradi. 9.5 kami bor. Variant bormi? Yo'q. Naqdmi? Barter. Barterga bo'laveradi. Kelishamiz-a. Bermaganingiz uchun naqdga sir bo'lmasa. 9000 ga beraman. 9 ga hozirda berilmayapti. 92 bo'lsa beraman. 9200 ga berasizmi? Telefon nomeringiz? 90'lik 507 55.95. 55.95. Tepada luklari ham bor. Luklari hamma yo'q. Hamma yo'q. Gentra. Lacetta Gentra qilaman. Bo'ldi. Bozoringizni bersin. Oxiridami? Xo'p, 9200 ga do'stlar. Ehtiyot bo'ling. Aka, Lacetta sizdanmi? Sotuvga chiqaramizmi? Necha yil? 2005. 2005. Akraskasichi. 30% kalta udar yo'qmi? Qancha yurgan? 470.000. Koreyskin bu? Xo'p, puli necha pul? 5.5 kami bor. Metani bor-a? Metanlari bor. Variant bank barteriyalarichi. Iloji bo'lsa, na. Pul kerakda sizga. Nomeringizni aytib qo'ying. 93-lik 043 1594. Koreyskiy. Hozir bitta motorlarni ko'rsatib qo'yamiz. Xo'p. Qani? Koreyskiy do'stlar. Maşinanın holati 1.6 motori bo'ladi. ABS, kondisioner, hamma yo'q bor. İçini ko'rsatin salonda. Salonni ko'rsatin. Salon holatlarimiz chexol, pexol, polik, molik hamma jihozlar qilib qo'yilgan. Do'stlar, aloqaga bemalol chiqishingiz mumkin. Maşinanın xudo xolisi bo'ldi. Mashinani xudo xolisa kelishtirib, yo'lida qilib beriladi. O'chiring. Hurmatli obunachilar, bozor avjida mana yana yong'ir tindi. Bir chekadan sizlarga taqdim etib boraveramiz. Gentra, Cobalt, Lacetti, Nexus 3 hammasini olamiz. Sparklargacha olamiz xudo xolisa. Sizlardan bo'lsa-ki, sotuvga qo'yib beraylikmi? Necha yil? 19 160 mexanika 160.000 kilometr yurgan. To'rtta balon yangimi? Yangi balon. Metan bormi? Bor. Metallarigacha bor. Mashina Ravon. Ravon. Eksport variant do'stlar. Xo'p, men o'zim ham Ravon minaman. Necha yilni? 19. Bizniki 18. Mana salonlari. Xo'p, holati.
Polik, molik, hamma yo'q qilib qo'yilgan. To'rtta yangi balon, motorlarni ham bir qator. ABS kondisioner hamma yo'q ishlaydi. Hamma yo'q ishlaydi. Mana holati. Qancha bu narxi? 98 kami bor, kelishtiramiz-a? Variant bormi? Barter yo'llari ham bor. İyi, neç pulga bermayapsiz bu naqdga sir bo'lmasa? Bu 95 ga beradi. 9500 ga bermayapsizmi? Xo'p, variantga ham kelishamiz. Kelishamiz. Gen beraveramiz, ha? Beriladi. Telefon nomeringiz? 530 90 530 36 96 raqamlariga aloqaga chiqasizlar. Bozoringiz bersanki, sog' bo'ling. Xo'p. Biz davom etamiz. Xo'p, qo'ldan kelgancha sizlarga Nexus 3lardan kam bo'lib qoldi. Nexus 3lardan iloji bo'lsa olishga harakat qilamiz. Aka, Nexus 3 sizdan emasmi? Bunisi? Bu sizdanmi? Chiqarib qo'yaylikmi? Chiqarishda? Tamam. Chiqardikmi? Uni? Lasetti-da? Hoca aka, assalomu alaykum. Sotuvga qo'yamizmi buni? Yo'q. Shart emas. Xo'p. Bu yerda hisobga o'taylik. Aka, sotuvga chiqadimi bu? Besplatni chiqarib qo'yaylikmi? YouTube'ga chiqarib qo'yaylikmi? Xo'p. Cobalt kimdan ekan? Cobalt. Cobalt kimdan? Hoca aka, sotuvga chiqaramizmi YouTube'ga? Shart emas. Bo'laveradi. Gentra kimdan? Sotuvga chiqarib qo'yaylikmi aka? Necha yil? 2015 mexanik. Xo'p, akalar, Gentra. Xo'p, mexanik 2015-yil ishlab chiqarilgan, GSV rangda. Kraska bormi? Qayerda? Orqa eshik moldingda pastida petno. Bo'ldi, o'taman. Salonlarga keladigan bo'lsak, Polik tasavvur qilgan 333 000 km yurgan ekan mashina. Xo'p. Keling, yopaylik. 333 000 yurgan mashinani holati, salonlarni ko'rdinglar do'stlar. Aka, ABS kondisioner ishlaydimi? Hamma yo'q ishlaydi. Puli nech pul? 8.5 kami bor. Kelishtiramizmi? Variantchi. Naqd bermaganingiz qancha? 7.5. Nomeringizni ayting. 94lik 955 71 91 raqamlariga aloqaga chiqib ko'rasizlar. Aka, men o'zim chiqib bo'lmaydiganiga. Yo'q, chiqmadi. Chiqib bo'lmaydiganiga uzoq qarab qo'shdi akamiz. Kelishtirib beringlar, Alloh xolasa, Gentra. Cobalt chiqib o'zlariga. Necha yil buni ostiqa? Bu 14 yil tap toza. 14 kraskalari toza. Mexanik ham aka? 3-payisi mexanik. Balonlar yangi. Shumka polniy. Shumka? Polniy shumka. Salonni ko'rsating. Bor, epetda bor. Eshikda mana qanotda. Chexol, polik, molik 202 ming yurgan. Shumka, balonlar yangi. ABS kondisionerlar ishlayapti aka? Xo'p, motor holatiga keladigan bo'lsak, 4-chi paketini metan. Kondisioner, ABS. Metani ham yangi ekan, akkumulyator yangi qo'yib qo'yilgan. Puli nechta pul aka? 9000 kelishtiramiz. Bermaganingiz ham bo'lyapti shu bozor. Qilishdi. Bilan savdo qildi, nech pulga olinni bilmadim. 9000 ozmas shu beradi. Shu beriladi. Barter yo'llari ham bormi? Barter yo'li bor. Bank yetmasa, bank orqali kelisha olamiz. Genchi chiqadimi? Yo'q, chiqmaydi. Afarmaydi. Nomi yutish bo'ladi, Toshkinagina. Ha. Nomeringiz? 94lik. 94lik. 445. 445. 4951. 49 51 raqamlariga aloqaga chiqib olinishlar mumkin do'stlar. Bular kimdan? Necha yil buni? 16. 2016 mexanik ham bu ham? 2016 mexaniki. Yevro. Yevro. Kondisioner ABS bor. Bor. Kraskasichi?
kraskasi 20% bor. Poli, chexol, bar 240 000 km yurgan. Xo'p, tonirovkalari qilib bo'lgan. ABS konditsionerlar ishlaydi deb aytib o'tishyapti. Xo'p, orqada mana stoplari. Xo'p. 90 tali metan zapasga. O'ziniki holatida. Puli nechta pul buni? 8.5 kami bor. Variant yo'llari chaki? Variant yo'li yo'q, yetmasa bank. Bank orqali kelishamiz. Bu yerga gen chiqaradimi? Chiqaradi. Bermaganingizchi buni? 8000ga bermayman. 8 ga hozirda bermayapsiz. Nomeringiz? 94 445 4951 raqamlariga. Xo'p, aloqaga chiqarasizlar Qo'qon mashina bozoridan. Bozoringiz bersangki, sog' bo'ling. Xo'p. Mustang Uz YouTube. Ha. Xo'p do'stlar, mana bozorimiz qiziqarli, qizg'in ketyapti. Nimagaki yomg'ir yog'di, sovuq bo'lyapti. Shuni hisobiga tezroq olyapmiz syomkalarimizni. Aybki buyurmaysizlar endi. Nimagaki sovuq yomg'ir sevalab yog'ib turibdi. Sizlar uchun hamisha xizmatdamiz do'stlar. Shu Gentra Cobalt, Lacetti iloji boricha sizlarga harakat qilamiz chiqarishga do'stlar. Ketdik. Assalomu alaykum, Hoji to'g'a. Chiqaramizmi sotuvga? Yo'q. Chart emas? Xo'p. Pulini bilib qo'ying, necha yili? 2. Necha pul puli? 12 ming puli. Kelishtiramiz-da. 23-yil qancha yurgan? 89 ming yurgan. Hamma yoq qilib qo'yibsiz. Monitor qo'yilibdi. Poli lilolon qilib qo'yilgan. Metanchi bor. Propan bor. Necha pul bermadingiz sir bo'lmasa? Yo'q, baho qilishmadi. 23 akalar propani bor ekan. 12 ming dollar narx aytishyapti mashinaga. Buni chiqaramizmi? Chiqaraman, oldiga kelmaysiz. Vo! Necha pul bo'ldi? Necha yil? 2014. Metani bor. Kraskalarichi? Uncha-muncha joylarida bor. Puli necha pul yoldinglar? 7000 dollarga mana akalar. Mexanika? 7000 dollarga mana Qo'qon mashina bozoridan akalarimiz olibdi. Agalar nasib qilsin, yaxshi kunlarga mininglar. Tamam, zo'r. Masha qarab ketaveramiz endi. Assalomu alaykum. Kobul sizlardanmi? Chiqarib qo'yaylikmi sotuvga displeyni? Necha yil? 20 yil. 20 yil. Mexanikami bu, hoji aka? Mexanika, kraskasichi. Kraska nari 10 tomonda eshikdan ochdi-da bu. 10 tomonda mashetida. Mustang Uz 104 ming yurgan. Yurgani 104 ming. Salonlarni ko'rsating. Balonlari yumshoq. To'rinchi pakalini gaz, metani? Metanlar joylashtirilgan. 104 ming. Pulichi? 11 ming noti beramiz. 11 ming kami bor. Kelishtiramiz. Variantchi. Kelishaveramiz aka. Kelishaveramiz-a variantga ham. Epikamiz ham bor, Epika ham bor. Bo'la oladi. Epika ham bor ekan. Buni nomer aytib qo'ying bunga. Telefon nomer 33lik 680 2175. 2175 kimga ma'qul kelsa aloqaga chiqam. Epikani necha yili? Epikani yili aka 10 93 ming yurgan. Avtomatmi? Mexanika 2010 93 ming yurgan. Motorlari yaxshi? Motorlari. Hali ochilmagandir motor. Motorni ochilmasdan qo'yganmiz. Ha, remont qilib qo'yilgan. Yo'q emas, o'g'rondi. Benzindanmi? Benzin, gazdan. Salonni bitta ko'rsating. Yurgani 93 ming. 93 ming. Ha, 93 ming. Epika ishqbozlariga do'stlar mana. Qo'qon mashina bozoridan orqada mana ko'rinishlari, orqalarini ham bitta ko'rsatib qo'ying. Mashina zo'r, balonlari ham. Shu yerda? Shu yerga chizilganiga sotib bo'lgan. Puli necha pul? 9000 noti beramiz. 9 kami bor. Variant bormi? Variant ham bor. Kelishaveramiz. Qancha puli bor chiqsin? Chiqsin. 2000 3000 puli borga do'stlar, qancha 6 oygacha? 1 yil?
6 oy 1 yıl geçe beriladı. Aloqaga chiqa olasizlar. Telefon nomeringiz? O'sha 63 680 2175. Bermaganingiz qancha? 8100ga bermadi. 8100 dollarga mashinani berishmapti. Yurgani ham halol radnoy. Bemalol tekshirib olib oladi. Bozoringiz bersin. Chiqarib qo'yaman. Sog' bo'ling. Xo'p, do'stlar, Cobalt ishqovozlariga mana 25 yil do'stlar, Cobalt'imiz. Aka, narxi necha bildingiz buni? 13300 dollar kami bor deb aytib o'tishyapti do'stlar. Mashina mana nolopka. Xo'p. Yangi mashina. Bu genpen beraveramizmi? Nomi yotkizib bo'ladi. Variant bank yo'llarichi, barter, chitir naqdami? Naqdga beramiz deb aytib o'tishyapti. Bu ham bormi aka? Bu ham aslida holatdami? Bu ham shu holatda do'stlar. Xo'p. Buni ham aslida kelishtirib beramiz. Telefon nomeringizchi? 90lik 533 1133. İkalasi ham aslida 2025 bo'laveradi. Aloqaga chiqa olasizlar do'stlar.